Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun sizlar bilan juda ham muhim, shoshilinch xabar bilan bo'lishmoqchiman. Bu ma'lumot harbiy nafaqaxo'r uchun, oilangizdagi katta yoshdagilar uchun hayotiy ahamiyatga ega. Chunki gap 91 yil sarmaydan boshlab kuchga kiradigan va pensiyangizga bevosita ta'sir qiladigan o'zgarishlar haqida ketmoqda. Bu xabarni eshitib, men savotirlanmasam ham bo'ladi deb o'ylashdan oldin videoni oxirigacha diqqat bilan ko'ring. Chunki eng kichik tafsilot ham sizning holatingizga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun hoziroq kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing va bu videoni imkon qadar ko'proq odamga ulashing. Bu harakat orqali siz ko'plab insonlarning kelajagini saqlab qolishga yordam berishingiz mumkin. Keling zudlik bilan asosiy masalaga o'tamiz. Pensiya tizimi har bir fuqaroning hayoti uchun juda muhim ustunlardan biri hisoblanadi. U insonning yoshi ulg'ayganida, mehnat faoliyatini yakunlaganida munosib turmush darajasini ta'minlashga qaratilgan. Shu kungacha pensiya tayinlash va to'lash tizimi ma'lum bir qoidalar asosida ishlayotgan edi. Asosan fuqaroning mehnat daftarchasidagi yozuvlar, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar va pensiya jamg'armasiga to'langan ijtimoiy ajratmalar pensiya miqdorini belgilashda asosiy omil bo'lib kelgan. Ko'plab hollarda, hatto ba'zi davrlardagi hujjatlar yo'qolgan bo'lsa ham, guvohliklar asosida yoki boshqa mavjud ma'lumotlar bilan tasdiqlash imkoniyatlari mavjud edi. Tizim ba'zan ancha moslashuvchan bo'lib, eski hujjatlar arxividagi ma'lumotlar orqali ish stajini tasdiqlashga yordam berardi. Pensiyalar har yili indeksatsiya qilinib, inflyatsiya darajasiga mos ravishda oshirilar edi. Ba'zi xizmatlar uchun esa qo'shimcha imtiyozlar va ustamalar mavjud bo'lib, ular ham muntazam ravishda qayta ko'rib chiqilar edi. Ammo aziz do'stlar, 2025 yil 15 dekabrda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining fuqarolarning pensiya ta'minoti tizimini takomillashtirish va barqarorligini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi sanmanatni sonli qarori qabul qilindi. Bu qaror 2026 yil 6 maydan boshlab kuchga kiradi. Aynan shu sana barcha uchun katta burilish nuqtasi bo'ladi. Ushbu qaror bilan pensiya tizimida bir qator jiddiy o'zgarishlar kiritilmoqda. Ularning asosiysi shuki, endilikda har bir nafaqaxo'rning mehnat staji va pensiya jamg'armasiga to'lagan badallari raqamli tizim orqali to'liq qayta tekshiruvdan o'tkaziladi. Eskirgan qog'oz shaklidagi mehnat daftarchasidagi yozuvlarning o'zi endi yetarli bo'lmay qolishi mumkin bo'lgan holatlar yuzaga keladi. Keling, bu o'zgarishlarni batafsil ko'rib chiqaylik. Kim savotirlanishi kerak va kimning pensiyasi o'zgarmasdan qolishi mumkin? Bu juda muhim savol. Birinchi va eng muhim o'zgarish bu mehnat stajini va ijtimoiy sug'urta badallarini tasdiqlashning yangi qat'iy talablari. Qarorga ko'ra 2004 yil chekmaydan boshlab pensiya jamg'armasi barcha amaldagi pensiya oluvchilarning mehnat stajini va ish haqi bo'yicha to'langan ijtimoiy badallarni qayta ko'rib chiqish jarayonini boshlaydi. Bunda asosiy e'tibor fuqarolarning shaxsiy hisob varaqalaridagi raqamli ma'lumotlarga qaratiladi. Agar sizning mehnat daftarchangizda ko'rsatilgan ish staji raqamli bazadagi ma'lumotlar bilan to'liq mos kelmasa yoki ba'zi davrlar uchun pensiya jamg'armasiga badallar to'langanligi haqida ma'lumotlar topilmasa, bu davrlar pensiya hisobiga kiritilmasligi xavfi mavjud. Misol tariqasida bir nexta vaziyatni ko'rib chiqaylik. Birinchi misol, Oysha aya 70 yoshda, u kolxozda 35 yil ishlagan. Uning pensiyasi to'liq mehnat staji asosida hisoblangan. Ammo uning mehnat daftarchasidagi ba'zi yozuvlar juda eski bo'lganligi sababli kolxoz rahbariyati tomonidan qo'lda yozilgan va ba'zi yillarda yozuvlar orasida uzilishlar mavjud. Kolxoz esa do'hiylar yillarning boshida tugatilib, hujjatlari to'liq arxivga topshirilmagan. Oysha ayaning hozirgi pensiyasi nisbatan yuqori. Yangi qonunga ko'ra, Oysha ayaning mehnat stajining har bir yili pensiya jamg'armasining raqamli ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlar bilan solishtiriladi. Agar undan so'ratilsa yillarning oksiri yoki tug'ilgan yillarning boshidagi ma'lumotlar, ayniqsa kolxoz tarqatib yuborilgan davrdagi ma'lumotlar raqamli bazada topilmasa, uning pensiyasi miqdori qayta ko'rib chiqilishi va kamayishi mumkin. Masalan, agar uning stajining 3 yili tasdiqlanmasa, uning pensiya punya koefisienti kamayishi va natijada oylik pensiya miqdori deylik 10% ga qisqarishi mumkin. Bu Oysha ayaning hayotiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi, chunki u butun umri davomida halol ishlaganiga qaramay hujjatlar yetishmasligi tufayli moliyaviy qiyinchilikka duch keladi. Ikkinchi misol,
Ahmad aka certified yoshda. U uzoq yillar davlat korxonasida ishlagan. Uning barcha mehnat staji rasmiy tarzda rasmiylashtirilgan va korxona har uyda ijtimoiy badallarni pensiya jamga armasiga o'tkazgan. Ahmad akaning mehnat daftarchasidagi ma'lumotlar va pensiya jamga armasidagi raqamli ma'lumotlar bazasida saqlanadigan ma'lumotlar deyarli to'liq mos keladi. Bunday holatda Ahmad aka uchun jiddiy savotirlanishga hojat yo'q. Uning pensiyasi ehtimol hech qanday o'zgarishsiz qoladi. Chunki uning mehnat staji to'liq rasmiy hujjatlar bilan tasdiqlangan va raqamli bazada mavjud. Bu turdagi nafaqaxo'rlar, ya'ni butun faoliyati davomida rasmiy katta korxonalarda ishlagan va hujjatlari tartibli bo'lganlar ushbu o'zgarishlardan eng kam ta'sirlanadilar. Uchinchi misol, Gulnora opa Arabsun yoshda nisbatan yoshroq nafaqaxo'r. Uning ish stajining bir qismi mustaqil ravishda tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish davriga to'g'ri keladi. Bu davrda u ijtimoiy badallarni muntazam to'lagan, ammo uning rasmiy hujjatlari to'liq emas, chunki u o'sha paytda hujjatlashtirish masalasiga unchalik e'tibor bermagan. Yangi qonun bo'yicha tadbirkorlik faoliyati davridagi ijtimoiy badallar to'langanligi haqida bank to'lov qog'ozlari yoki soliq idorasidan rasmiy tasdiqnoma talab qilinadi. Gulnora opa bu hujjatlarni saqlamagan bo'lishi mumkin. Agar u bu davrdagi badallarni to'laganini tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim eta olmasa, o'sha yillar uning mehnat stajiga kiritilmasligi va natijada pensiya miqdori kamayishi mumkin. Masalan, uning pensiyasiga har oy 50,000 so'm yoki undan ko'proq miqdorda ta'sir qilishi mumkin. Bu ham uning kundalik hayotida sezilarli farqni anglatadi. To'rtinchi misol, Farhod aka Chitchimdu yoshda. U harbiy xizmatchi bo'lgan va keyin boshqa davlat idorasida ishlagan. Harbiy xizmat davridagi staji va undan keyingi davlat xizmati staji hammasi rasmiy ravishda hujjatlashtirilgan. Uning pensiyasi ko'p yillar davomida uzluksiz to'langan. Farhod aka ham ushbu o'zgarishlardan unchalik ta'sirlanmaydi. Chunki uning ishlagan joylari davlatga tegishli bo'lib, barcha ma'lumotlar davlat arxivlarida va pensiya jamg'armasining markazlashgan raqamli bazasida mavjud. Harbiylar uchun pensiya ta'minoti qoidalari biroz farq qilsa ham umumiy raqamlashtirish jarayoni ularning hujjatlarini tasdiqlashda yordam beradi, qiyinchilik tug'dirmaydi. Ikkinchi muhim o'zgarish bu pensiya jamg'armasi barqarorligi badalining joriy etilishi. Ushbu badal ma'lum toifadagi pensiya oluvchilar uchun kiritiladi. Gap shundaki, agar siz nafaqaxo'r bo'la turib mehnat faoliyatingizni davom ettirsangiz va sizning rasmiy ish haqingiz ma'lum bir miqdordan yuqori bo'lsa, yoki sizning pensiyangiz miqdori respublikada belgilangan o'rtacha pensiyadan 2 barobar oshsa, sizdan har oyda pensiya jamg'armasi barqarorligi badali undirilishi mumkin. Bu asosan oliy ma'lumotli, yuqori malakali mutaxassislar yoki yuqori lavozimlarda ishlagan va hozirda ham faol bo'lgan pensiya oluvchilarga taalluqli bo'ladi. Ushbu badal sizning umumiy pensiya miqdoringizdan, masalan, 10% miqdorida ushlab qolinishi mumkin. Bu pensiya tizimining barqarorligini ta'minlashga qaratilgan deb tushuntirilmoqda. Misol, Nodira opa 62 yoshda nafaqaga chiqqanidan keyin ham universitetda o'qituvchilik faoliyatini davom ettirmoqda. Uning oylik pensiyasi aytaylik 2 million so'm. Qo'shimcha ravishda o'qituvchilikdan 4 million so'm ish haqi oladi. Uning umumiy daromadi va pensiya miqdori respublikada o'rtacha pensiyadan ancha yuqori. Yangi qoidalar bo'yicha Nodira opadan har oyda pensiyasining ma'lum bir qismi, masalan, 10% miqdorida pensiya jamg'armasi barqarorligi badali undirilishi mumkin. Bu uning oylik daromadidan 60,000 so'mga kamayishiga olib keladi. Bu ham uning byudjetiga ta'sir qiladi, chunki bu pul kutmagan holda ushlab qolinadi. Uchinchi o'zgarish bu qo'shimcha imtiyozlar va ustamalarni qayta ko'rib chiqish. Ba'zi kasbiy egalari, masalan, to'g'on sanoatida, kimyo sanoatida ishlaganlar yoki uzoq yillar tibbiyot sohasida mehnat qilganlar uchun ilgari qo'shimcha imtiyozlar va pensiya ustamalari berilgan. Yangi qarorga ko'ra ushbu imtiyozlar va ustamalarning saqlanib qolishi uchun ularni har 5 yilda bir marta tasdiqlash talab qilinadi. Agar kerakli hujjatlar to'planmasa yoki tibbiy ko'rikdan o'tilmasa, masalan, zararli sharoitlarda ishlaganligi sababli berilgan imtiyoz oz dentistlar ush jiunchishtus asfalt tishtat pozakkozak tama olon man aman tanta taman tama
anlatmama bu ustamalar bekor kilinişi mümkün. Misal Temur Aka 68 yoshda. U ko'p yillar kimyo zavodida zararli sharoitlarda ishlaganligi uchun pensiyasiga qo'shimcha ustama oladi. Hozirda uning ustamasi har oyda 300 ming so'mni tashkil etadi. Yangi qarorga ko'ra Temur aka bu ustamani saqlab qolish uchun har 5 yilda bir marta maxsus tibbiy komissiyadan o'tishish va avvalgi ish joyidan zararlilik darajasi haqida yangi ma'lumotnomani taqdim etishi shart bo'ladi. Agar u bu talabni bajarmasa, masalan, tibbiy ko'rikdan o'tishni unutsa yoki kerakli ma'lumotnomani topa olmasa, uning tinizi tuting. Ming so'amlik ustamasi bekor kilinishi mumkin. Bu uning umumiy pensiya daromadiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Endi esa eng muhim qism, kimlar savotirlanmasligi kerak? Birinchidan, agar sizning mehnat stajingiz to'liq raqamlangan bo'lsa, ya'ni barcha ish joylaringizdagi ma'lumotlar elektron tarzda pensiya jamg'armasi bazasida mavjud bo'lsa, siz uchun savotirga o'rin yo'q. Bu asosan so'nggi 20-25 yilda ishlagan, ya'ni deyarli butun faoliyati davomida shaxsiy hisobvaraqlar elektron bazasida yuritilgan fuqarolarga tegishli. Ularning mehnat daftarchasidagi yozuvlar elektron bazadagi ma'lumotlar bilan to'liq mos keladi. Ikkinchidan, davlat organlarida, yirik davlat korxonalarida, banklarda, ta'lim va sog'liqni saqlash tizimida uzoq muddat ishlagan fuqarolar. Ularning hujjatlari odatda yaxshi tartibda saqlanadi va arxiv ma'lumotlariga kirish imkoniyati yuqori bo'ladi. Ularning mehnat stajini tasdiq qila endishmajidan da hech qanday muammo yuzaga kelmasligi kerak. Uchinchidan, harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari ham bu o'zgarishlardan minimal darajada ta'sirlanadilar. Chunki ularning xizmat staji va pensiya ta'minoti alohida qonun hujjatlari bilan tartibga solingan bo'lib, ularning ma'lumotlari markazlashgan tizimlarda saqlanadi. Endi esa istisnolar, nozik jihatlar va ko'pchilik e'tibor bermaydigan tafsilotlar haqida gaplashaylik. Birinchi istisno, ayrim davrlarda, masalan 1990 yillarning boshlarida yoki erta 2000 yillarda ishlagan va pensiya jamg'armasiga badallar to'lashda tartibsizliklar bo'lgan davrlar mavjud. O'sha paytlarda ba'zi korxonalar inqirozga uchragan yoki bankrot bo'lgan. Natijada ijtimoiy ajratmalar muntazam to'lanmagan. Agar sizning mehnat stajingizda aynan shunday davlar bo'lsa, hatto siz mehnat daftarchangizda yozuvga ega bo'lsangiz ham, pensiya jamg'armasi bu davrlarni stajga kiritmasligi mumkin. Bu holatda sizning vazifangiz o'sha qatatani va najiz o'sha korxonaning arxivini topish va badallar to'langanligini tasdiqlovchi hujjatlarni olish. Bu juda murakkab jarayon bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat, ayollar uchun homiladorlik va tug'ish ta'tillari, shuningdek bolaga qarab parvarish qilish davrlari. Ilgari bu davrlar mehnat stajiga kiritilar edi. Yangi qonunda bu davrlarni tasdiqlash uchun qo'shimcha talablar qo'yilishi mumkin. Masalan, bolaning tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi bilan birga o'sha davrda onalik nafaqasi yoki bolalar puli olinganligi haqidagi bank ma'lumotlari talab qilinishi mumkin. Agar bu ma'lumotlar yo'q bo'lsa, bu davrlar pensiya stajiga kiritilmasligi mumkin. Uchinchi pitfall, nogironligi bo'lgan shaxslar. Ular uchun pensiya tayinlashda mehnat staji bilan birga nogironlik guruhi ham muhim ahamiyat kasb etadi. Yangi qonunda nogironlikning tasdiqlanishi va uni muntazam ravishda qayta ko'rikdan o'tkazish talablari yanada qat'iylashtirilishi mumkin. Agar siz nogironlik bo'yicha pensiya oluvchi bo'lsangiz va tibbiy ko'rikdan o'tish sanalarini o'tkazib yuborsangiz, pensiya to'lovi vaqtincha to'xtatilishi yoki qayta ko'rib chiqilishi mumkin. To'rtinchi, e'tiborsiz qoldiriladigan nuansa. Xorijda ishlagan fuqarolar. Agar siz SSR davrida yoki undan keyin boshqa mamlakatlarda ishlagan bo'lsangiz, bu stajni tasdiqlash uchun xalqaro shartnomalar yoki maxsus kelishuvlar asosida hujjatlar talab qilinadi. Yangi qonun bunday holatlarni yanada aniqroq tartibga solishi va hujjatlarni tasdiqlash mexanizmini murakkablashtirishi mumkin. Siz xorijiy davlatlardan tegishli ma'lumotnomalarni olishingiz kerak bo'ladi. Bu esa ancha vaqt va mablag' talab qiladi. Endi esa aziz do'stlar, eng muhim qismga,
amaliy tavsiyalarga o'tamiz. Nima qilishim kerak degan savolga aniq javoblar beraman. Tanlatdi bitta mehnat daftarchangizni va boshqa hujjatlaringizni to'liq ko'rib chiqing. Birinchi navbatda o'zingizning mehnat daftarchangizni olib, undagi barcha yozuvlarni diqqat bilan ko'rib chiqing. Ayniqsa, undan yillardan 2005 yilgacha bo'lgan davrlarga alohida e'tibor bering. Bu davrlarda ish staji va badallar hisobida ko'pincha tartibsizliklar bo'lgan. Agar bir yozuv shubhali tuyulsa, yozuvda muhr yo'q bo'lsa, sana aniq yozilmagan bo'lsa yoki korksona nomi to'liq ko'rsatilmagan bo'lsa, bu siz uchun potensial muammo bo'lishi mumkin. Bundan tashqari ish haqingiz to'g'risidagi ma'lumotnomalar, ijtimoiy sug'urta badallari to'langanligi haqidagi kvitansiyalar agar mavjud bo'lsa, ularni ham tayyorlab qo'ying. Har bir hujjatning asl nusxasini va bir nechta nusxasini tayyorlang. Ana shu. Pensiya jamg'armasiga murojaat qiling va shaxsiy hisobvaraqingizni tekshiring debchi. Neni eng birinchi va muhim qadam yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga borish. Siz ulardan o'z shaxsiy hisobvaraqingizdagi raqamli bazadagi mehnat staji va ijtimoiy badallar to'g'risidagi ma'lumotlarni so'rashingiz kerak. O'zingiz bilan shaxsiy pasportingizni va pensiya guvohnomangizni olishni unutmang. Bo'lim xodimlaridan sizning raqamli bazadagi ma'lumotlaringizni qog'oz shaklida taqdim etishlarini so'rang. Bu ma'lumotlarni o'zingizning mehnat daftarchangizdagi yozuvlar bilan solishtiring. Agar farqlar bo'lsa, ayniqsa mehnat daftarchangizda bor, ammo raqamli bazada yo'q bo'lgan davrlar bo'lsa, darhol choralar ko'rish kerak. Sizga bu ma'lumotlarni taqdim etishlari shart. Agar rad etishsa, yozma ariza bilan murojaat qiling va ariza nusxasini ro'yxatdan o'tkazib oling. Marşinden tatlı sıtımında. Dede Sara yo'qolgan yoki tasdiqlanmagan davrlar uchun hujjatlarni izlash. Agar raqamli bazada mehnat stajingizning bir qismi yo'q bo'lsa, siz o'sha davrda ishlagan korsonaning arxiviga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Ko'pgina eski korsonalar tarqatib yuborilgan bo'lsa, ularning arxivlari tuman yoki shahar davlat arxivlariga topshirilgan bo'ladi. Qayerga borish kerak? O'sha korxona joylashgan tuman yoki shahar arxiviga murojaat qiling. Ish stajini tasdiqlovchi ma'lumotnoma so'rab ariza yozing. Sizning arizangizda korxonaning to'liq nomi, ishlagan davringiz va lavazimingiz aniq ko'rsatilishi kerak. Qanday hujjatlar kerak? Arxivga borishdan oldin pasportingiz, mehnat daftarchangizning asl nusxasi va nusxalari agar mavjud bo'lsa, ishga kirish yoki ishdan bo'shash buyruqlaringizning nusxalarini tayyorlab oling. Qancha vaqt ketadi? Arxivdan ma'lumotnoma olish bir necha haftadan bir necha oygacha cho'zilishi mumkin. Shuning uchun bu ishni 2026 yil 6 maydan ancha oldinroq boshlash juda muhim. Muata pensiya jamg'armasi barqarorligi badaliga ta'sir qiluvchi holatlar uchun. Agar siz nafaqakshor bo'la turib ishlashni davom ettirsangiz va daromadingiz yuqori bo'lsa, yoki pensiyangiz ushbu badalning ta'siri ostiga tushishingiz mumkin. Bu holatda sizning buxgalteriyangizdan yoki pensiya jamg'armasi bo'limidan aniq ma'lumot olishingiz mumkin. Agar badal to'lashingiz shart bo'lsa, bu ravishda amalga oshiriladi, ammo miqdorini aniqlashtirib olishingiz zarar qilmaydi. Pensiyangizning oylik miqdori va qo'shimcha daromadingiz qancha bo'lishini hisoblab chiqing. Qo'shimcha imtiyozlar va ustamalar uchun hujjatlarni yangilash. Agar siz zararli sharoitlarda ishlaganlik, uzoq muddatli xizmat yoki boshqa sabablarga ko'ra qo'shimcha imtiyozlar va ustamalar olsangiz, ularni tasdiqlovchi barcha hujjatlarning muddati cheklangan bo'lishi mumkin. Oldindan tibbiy ko'rikdan o'tish sanalarini tekshiring. Ish joyingizdan yangi ma'lumotnomalar olish imkoniyatini ko'rib chiqing. Bu ma'lumotnomalarda ish sharoitlari va ularning zararlilik darajasi aniq ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Bu ishni ham oldindan hal qilish lozim. 6. Agar barcha xoralar yordam bermasa, sudga murojaat qilish. Agar barcha harakatlaringizga qaramay, pensiya jamg'armasi sizning mehnat stajingizni to'liq tasdiqlashdan bosh tortsa yoki pensiyangiz miqdorini kamaytirsa, sizning oksirgi xorangiz
sudga murojaat qilishdir. Mehnat stajini sud orqali tasdiqlash mumkin. Bu holatda sizga advokat yordami kerak bo'lishi mumkin. O'zingiz bilan barcha hujjatlarni, pensiya jamg'armasidan olgan rad javoblaringizni, arxivdan olgan ma'lumotnomalaringizni olib boring. Sud jarayoni uzoq davom etishi mumkin, shuning uchun bunga ham tayyor turishingiz kerak. Hurmatli tomoshabinlar, eslab qoling, 2026 yil 6 mayga qadar vaqt o'z qoldi. Bu jarayonni keyinga qoldirmang. Hujjatlaringizni hozirdan tartibga solishni boshlang. Oldindan tayyorgarlik ko'rish sizni kutilmagan moliyaviy yo'qotishlardan himoya qiladi. Pensiya miqdorining hatto eng kichik o'zgarishi ham keksa yoshdagi insonlar uchun jiddiy muammo bo'lishi mumkin. Umid qilamanki, ushbu video siz uchun foydali bo'ldi. Bu juda muhim ma'lumot. Iltimos, bu videoni oilangizdagi har bir nafaqaxo'rga, do'stlaringizga, tanishlaringizga yuboring. Katta avlod vakillariga bu yangiliklar haqida tushuntiring, ularga hujjatlarni tartibga solishda yordam bering. Ularning tinchligi va farovonligi uchun bu juda muhim. Sizning bu boradagi fikrlaringiz va savollaringizni izohlarda kutib qolaman. Qanday muammolarga duch keldingiz, nima aniqroq tushuntirish kerak, bularning barchasini yozing. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Faqat shu yo'l bilan biz bunday muhim ma'lumotlarni ko'proq odamlarga yetkaza olamiz. O'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.